buni qirsillashini ishtahani ochadi-yu. Har doimgidek sizlarni o'ylagan holda osongina retsepti bilan bo'lishaman. Bismillah deb ishimizni boshlaymiz. Al-Safina eriydigan mozzarella sirlarini Vikolina pichoqlari yordamida kesib olamiz. Sirimizni turkadan chiqarib olamiz. Ko'katlarimizni ham to'g'rab olamiz. Sir bilan zelenni aralashtirib nachinka tayyorlab olamiz. Videoda ko'rsatilgandek qilib lavashlarimizni kesib olamiz. Nachinkamizni lavashni ichiga solib, shu joyda diqqatliroq bo'lib ko'ring. Lavashlarimizni videoda ko'rsatilgandek qilib tugib, shunaqa ichiga solib qo'yamiz. Tayyor bo'lgan lavashlarimizni sifatli, tagiga oldirmaydigan Vikolina tovalarda pishirib olamiz. Qizigan lekin pastroq olovda orqa oldini qizartirib pishirib olamiz. Pishgan lavashlarimizni yog'ini shimib olish uchun salfetka ustiga olamiz. Turib nimadirli yig'ila kelib qolgan paytda shu lavashdan albatta tayyorlab ko'ringlar. Chitir lavashlarimiz ham tayyor bo'ldi. Nonushta uchun ayni muddao. Retsept yoqqan bo'lsa, like bosib, yaqinlaringiz bilan bo'lishib qo'ying.